Dengiz va okeanlarda yashovchi eng katta yirtqich haqida. Dengiz va okean suvlarida yashovchi eng katta yirtqich bu kasatka hisoblanadi. U delfinlar oilasiga kiruvchi kitsimon yirtqich bo'lib, uni yer yuzidagi deyarli barcha okeanlarda uchratish mumkin. Kasatka odamlar orasida qotil kit deb ham ataladi. U oq-qora rangda bo'lib, aynan shu ko'rinishi bilan boshqa turdoshlaridan yaqqol ajralib turadi. Kasatkalarning uzunligi 10 metr, og'irligi esa 8 tonnagacha bo'ladi. Ular iliq suvlardan ko'ra nisbatan sovuq bo'lgan okean va dengiz suvlarida hayot kechiradi. Qotil kitlar asosan turli xil baliqlar, pingvinlar va tuyulen kabi suv jonivorlari bilan oziqlanadi. Bu yirtqich suv jonivorining 40 ta tishi bo'lib, ularning uzunligi 13 santimetrgacha bo'ladi. Kasatkalar 12-14 yoshida balog'atga yetadi. Ularning umr ko'rish davomiyligi insonlarniki bilan deyarli bir xil bo'lib, erkak kasatka o'rtacha 50 yil, urg'ochisi esa 75 yildan 100 yilgacha yashaydi. Asrlikda bu jonivor 2-3 barobar kam umr ko'radi. Kasatka urg'ochisining homiladorlik davri 16-17 oy davom etadi. Ular o'rtacha 5 yilda bir marta, umr davomida esa jami 6 marta bolalaydi. Uning urg'ochisi 40 yoshda nasl berishdan to'xtaydi. Bu yirtqich suv jonivori delfinsimonlar oilasidan bo'lgani sababli inson qo'liga tez o'rganadi. Ularni hozirda turli xil tomoshalar uchun dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi okeanariumlarda boqib parvarish qilinadi. Aziz do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling va rolikka like orqali baho bering.